Yurtimizga bahor fasli janubdan go'zal diyor Surxondaryodan kirib keladi. Ammo ayni shu paytda qish nafasi hali ham Surxon vohasini tark etgani yo'q. Aniqrog'i 3-4 kundan beri janubiy mintaqamizda tinimsiz qor yog'moqda. Tabiatning bu kutilmagan tuhfasi aholining kayfiyatiga va tabiiyki o'simlik dunyosi, dehqonchilik va bog'dorchilikka qay darajada ta'sir qiladi. Muxbirimiz shu haqda lavha tayyorladi. Ona diyorimizga fasıllar kelinchagi bo'lmuş bahor oy kirib keldi. Odatda vohaliklar bu fasılını respublikamizning boshqa hududlariga qaraganda ertaroq kutib olishga o'rgangan. Ammo xalqimizda shunday bir gap bor. Qishning bir kuni ham qish. Hozircha bu yilgi bahor nafasi negadir sezilmayapti. Sababi hamma yoq oppoq qorga burkangan. Bir necha kundan beri to'xtamay yog'ayotgan qor insonlarning dilida ham o'zgacha zavq shavq uyg'otmoqda. Bugun 1 mart bahorning ilk kuni, lekin Surxondaryo viloyatimizda bugun surxondaryoliklar bahorni oppoq qor bilan qarshi oldi. Bilamizki, bahorda umuman qor yog'maydi, lekin vaholanki qor bu oqlik, poklik hamda tinchlik ramzlaridan biri hisoblanadi. Shunga qaramasdan o'ylaymizki, tez kunlarda albatta ushbu bahor o'z ko'rkini ko'rsatadi va viloyatimizda yana yasharish, yangilanish va yashillik timsoli o'z aksini topadi deb umidamiz. 1 martni surxondaryoliklar o'zgacha bir kayfiyat bilan kutib olyapti. Chunki tabiatimizni ko'rsangiz, oppoq ranglarga bo'yalgan. Biz aynan qishning qirovli kunlarida ham qor ko'rmasdan o'tgan damlarimiz bo'lganda, bilasizlar, Surxondaryoda bahor birinchi keladi. Surxondaryoda bodom gulladi degan izohlar hamisha televideniyalar orqali efirlarga uzatiladi. Havoning sovishi kayfiyatga ta'sir etmasa-da, bu yilga hosildan bog'bonlar xavotirda. Sababi bodom, o'rik, gilos kabi daraxtlar gullashga ulgurganda. Bunday noqulay ob-havo daraxtlarga qanday ta'sir qiladi? Mutaxassisga yuzlandik. Qishimiz kechikib ketganligi sababli esa, bu hozirgi kunda bizda kutilayotgan mana yong'oq mevalaridan asosan bodomda sovuq urish holati kuzatilishi mumkin. Yana bir narsaga to'xtalib o'tishimiz kerak bo'ladi. Umumiy holatda bodomlar 5-6 gradus minusda bo'lganda sovuq urish holati. Endi bu qordan so'ng esa mana hafta davomida qor yog'yapti. Bu yog'ish jarayonida bir kun bu kunlarda minus sovuq muzlash holati kuzatiladi. Shu vaqtda asosan yong'oq mevalaridan bodomni, danak mevalaridan shaftolini sovuq urishi hosildorligi bu yil qisman kamayishi mumkin. Shuningdek, aholining asosiy oziq-ovqat manbai hisoblanadigan qishloq xo'jaligi ekinlariga ham bu holat ta'sir etishi mumkin. Bu sovuqlarda asosan minus 5-6 gradus bo'lganda asosan gulkaram, karam turlariga sovuq ta'sir qiladi. Va shu bilan bir qatorda erta chekilgan kartochkalar mana hozir ko'karib qoldi. Mana shu vaqtda agar minus 5-6 daraja sovuq bo'ladigan bo'lsa, buni oldini olish imkoni bor va shuning uchun biz asosan oldini olish imkoni hozirgi vaqtda mana turli xildagi yog'och qipiq, yarim chirgan go'ng, mana shular bilan mulchalash oldini olish mumkin va bu asosida ko'chatchilgan. Hozirgi vaqtda ertachi bilan pomidori ko'chatlari, shirin qalampir ko'chatlari tayyor bo'lib qoldi. Va bu ko'chatlarni sovuq oldirmasi uchun asosan mana shu sovuqda biz dut qo'yib yoki isiriq tutatib oldir olishimiz mumkin. Surxondaryoda qish kech ketishni istamayotgan bo'lsa-da, tabiat qonuni o'zgarmaydi. Albatta, sekin-asta ko'klamoy o'z sepini yoya boshlaydi. Tez orada atrofi olam uyg'onish nafasi bilan burkanib, ko'ngillar bahorning huzurbaxsh iliq havosidan bahramand bo'lib, qalblarga ko'tarinkilik bag'ishlashi tayin.